Ассаламу алейкум достар бүгінгі күніміздің дәстүрімізі бокс бойынша ва мма бойынша болып жатады марқамат тамаша қылғанымыз достар әзиз достар күніміздің ең асасы яңгіліктардан бір бұл ба, боксшымыз бахадыр жолаловтың жан санасы ва рақыбы расман малым болды ауғыр вазн тайфасыда танихли өзбек боксшы бахадыр жолалов o'zining professional yo'nalishidagi navbatdagi jangini o'n sakkizinchi mart kuni dubayda o'tkazadi preblm kompaniyasi tomonidan tashkil etiladigan boks oqshomida unda polshalik kamil sokolovskiy raqiblik qiladi do'stlar bahodir jo'llalov akamizga omad tilab qolamiz va g'alaba tilab qolamiz yana bir bor boksda yangiliklarimiz isroil madrimov migel soro bilan revanch jangi bo'ladimi bu borada islom madrimov xabaringiz bor ikki ming yigirma birinchi yil o'n yettinchi dekabr kuni toshkentda matchstrom kompaniyasi tomonidan tashkil qilingan professional boks kechasi bo'lib o'tdi unda super yarim o'rta vazn toifasida janglar o'tkazib kelayotgan isroil madrimov uyakini elementar jangida mikelsor ustidan g'alaba qozonib majburiy davogar maqomini qo'lga kiritgan edi e'tiborli tomoni esa jangda madrimov raqibga ketma ket kuchli zarbalar yo'llashiv davomida hakam gonkini eshitmay qolganligi natijasida to'qnashs ishorasi berilmadi ko'plab kuchli zarbadan keyin hakam texnik nokaut qayd etgani ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'ldi shundan so'ng soroning jamoasi tashkilotga natijani bekor qilib revanch uchun buyruq berishni so'ragan hozirgi jarayon qanday ketayotganligini qiziqqan holda isroil madridga bu borada murojaat qildik umuman faoliyatida oid qanday yangiliklar bor faoliyatimiz yaxshi davom etmoqda hozir mashg'ulotlarga kirishyanmiz sport formamizni saqlab turgan holatda asosan jismoniy tayyorgarlik ko'rmoqdamiz hozircha asosiy maqsadimiz shu chunki charlo va kastano o'rtasidagi mutloq chempionlik jangi mart oyida bo'lishi kerak shu jangni ham kutmoqdamiz keyingi savol migel soro apellyatsiyasi bergandi bu jarayon qanday kechmoqda megel soraga keladigan bo'lsak u apelyatsiyani bergan buni uibe tashkiloti hal qiladi biz chempionlik jangiga yoki revanch jangiga buyruq beriladimi shuni kutmoqdamiz siz wb chempionlik kamarga rasman davogorsiz kastano charlo revanch jangi g'olibi bilan jang qilishingiz kerak aslida bu qanchalik amalga oshadigan ish yoki sorov bilan revanch bo'lishi haqida gap so'zlar bormi revanch jangi bo'lish ehtimol yuqoriroq bir tomoni bu chempionlik kamari uchun jangdan keyin bo'ladimi yoki oldindan bu hali noma'lum fikrimcha revanch jangi birinchi bo'lishi ehtimol bor chunki bu vaznda ikkita chempion mart oyida jang o'tkazadigan bo'lsa ub yoalshi birinchi bizga revanch berishi mumkin hozirda shuni kutmoqdamiz do'stlar keyingi yangiliklarimizdan biri bu ufc bo'yicha bo'ladi bunda bunda hamzat chimayevning qozog'istonlik shavkat rahmonov bilan jang qilishi taxminan ko'rib chiqilmoqda ufcning yarim o'rta ovozli jangchisi ufcning yarim o'rta oozni qozog'istonlik jangchisi shavkat rahmonov divizionning yana bir malub mag'lubiyatsiz jangchisi hamzad chimayevga qarshi duelga oid savolga javob berdi hozirgi vaqtda chechenistonlik bilan jang qilish o'rinli emasligini ta'kidladi agar bizda teng reyting mavjud bo'lsa va biz jangga kirsak albatta biz hech qanday muammosiz birga jang qilishimiz mumkin agar Hamzat bilan ya'ni keyingi janglari bilan qiziqmoqda nima uchun endi havoga gaplarimizni keltirishimiz kerak men unga yetib boraman va kelajakda bu jang bo'lishiga ishonaman deb javob berdi qozog'istonlik shavkat rahmonov ufc jangchisi jurnalistlarga do'stlar nima bo'lgan taqdirda ham aziz do'stlar yurtdoshlarimiz nima bo'lgan taqdirda ham azizlar yurtdoshlarimiz professional boksdagi karyerasiga omad tilab qolamiz va g'alabalarni kutib qolamiz keyingi yangiliklarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'ling